Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida mavzu ko'rsatuvi. Tarixdan ma'lumki, har bir davrni, har bir jamiyatni o'z olimi ulamolar bo'lgan va ular mamlakat taraqqiyoti uchun katta hissa qo'shgan. Shu jumladan bu borada jamiyat ham ularni ilmini yanada rivojlantirish uchun, ularga yanada kengroq sharoit yaratib berish uchun turli ilm maskanlari barpo etishga xayrixohlik qilgan va bu an'ana bugungi kunda ham davom etib kelmoqda. Bugungi dasturimizning mavzusi 10-asrda tashkil topgan Xorazm Mamun Akademiyasining rivojlanishi va bugungi kundagi o'rni va ahamiyati haqida suhbatlashmoqchimiz va suhbatlashish uchun studiyamizga Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti professori Gulora Masharipovani hamda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharqshunoslik institutining ilmiy xodimi Umida Quranboyevani taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsizlar. Keling, dastlab mana shu eng katta ilm markazi bo'lgan, ya'ni Markaziy Osiyoda bir yirik ilm maskani bo'lgan Xorazm Mamun Akademiyasining tashkil topishi va buni tashkil topishida kimlar asoschi bo'lgan va qaysi omillar sabab bo'lganligi haqida to'xtalsak. Marhamat. Akademiyani tashkil topishi haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerdagi zaruratni ko'rib chiqishimiz kerak. O'zi qanaqa edi? Xorazm 10-asrning boshlaridagi Xorazm bu qaysi Xorazm bu? Biz hozirgi bilgan kichkina viloyat Xorazm emas, o'sha paytda chegaralari, katta sarhadlari, hattoki o'sha Volga daryosigacha bo'lgan, Kaspiy dengizining janubigacha yetib borgan sarhadlari, katta bir hudud Xorazm haqida gap ketyapti. Agarda shu paytgacha etilgan bo'lsa, masalan 712-yilda Xorazmni arablar fathidan keyin Xorazm davlati ikkiga bo'linib ketadi. Bu yerda Janubiy Xorazm afrig'iylar Xorazm shohlar qo'lida qoladigan bo'lsa, Shimoliy Xorazm o'sha arablar tomonidan Mir, ya'ni ma'munlar tomonidan boshqariladigan bo'ladi. 995-yilda mana shu Janubiy Xorazm Gurganch miri tomonidan Shimoliy Xorazm bosib olinadi va buni yaxshi tomoni shuki, bu yerdagi iqtisodiyot jihatidan, ya'ni bozorning umumiy bozor bo'lishi, yagona pulning joriy etilishi va mamlakatda iqtisodiyotning rivojlanishiga turtki bo'ladi va buning evaziga esa mana 10-asrning boshida bu yerda siz aytayotgan katta bir ilm maskanining barpo etilishiga zamin yaratiladi. Tarixda o'zi 995-yilda Yahyo ibn Mansur Mamuniylar sulolasiga, undan keyin Abulabbos ibn Mamun va Mamun ibn Mamunlar, uchta Mamunlarning sulolasi va undan keyingi oxirida bu 1017-yildagi Xoris ibn Muhammadning taqdiri bilan bog'liq bo'ladi. Chunki 995-yilda Mamuniylar taxtga o'tirgan bo'lsa, 2 yil davomida taxt boshqariladi va 997-yildan boshlab o'sha Abulabbos ibn Mamun taxtga keladi. Agar biz Afinadagi o'sha Platon akademiyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, shu miloddan oldingi 2-3 asrlarda o'sha Afinada Akadem ismli sportsmen bo'lgan va o'sha Afinaning imperatori Akademga katta bog' sovg'a etadi. Va u o'sha bog' Akadem faoliyat vafotidan keyin quruq, hech kim shug'ullanmaydi va Platon barcha olimlarni yig'ib mana shu Akademni bog'iga ilmiy maskan sifatida faoliyat olib boradi. Shu o'rinda bir savol, mana shu Mamun Akademiyasining dastlabki nomi ham boshqacha bo'lgan, to'g'rimi? Mamun Akademiyasi aslida manbalarda qarasak, Majlisi Orifin, bu ya'ni olimlar yig'ini, undan oldin ham masalan, agar Platon Akademiyasi bu miloddan oldingi asrlar bo'ladigan bo'lsa, 8-9 asrlarda Bag'doddagi Baytal Hikma, u ham akademiya vazifasini o'tagan. Va shu olimlarning masalan yig'inlari, turli xil madrasalar, oliy maktablardagi faoliyatlar olib borilgan bu Mamun Akademiyasi deyishimizga ham o'sha Xorazm shoh Mamun tomonidan asos solinganligi. Bu davrlarda mana akademiyalar oldin ham faoliyat olib borgan, lekin bu tarixda akademiya degan so'z ilk bora qayerda ishlatilganida? Qachon ishlatilgan? Masalan, Tolstoyning asarlarida u ko'pgina Xorazm tarixini bilasiz, 1936-yillarda, 48-yillarda ekspeditsiyalar olib borgan, uni asarlarida o'sha qadimgi Xorazm madaniyatini izlab asarda keltirib o'tadiki, mana o'sha 10-asrlarda asos solgan o'sha madrasani, ya'ni bu birinchi ilk bor o'sha Majlisi Orifin deb etilgan yoki Dorul Hikma deb etilgan, shuni biz akademiya deb etsak bo'ladi degan ilk bor ma'lumotni keltirib o'tadilar. Va mana shu davrlarda ilk bor o'sha Mamuniylar davrida barcha olimlarni, chunki Mamunni o'zi ham xayrixoh edi bunga, va ikkita rasadxona qurdiradi. Bu rasadxonalar, bitta rasadxonasini elchilar uchun, xorijiy elchilar uchun bo'ladigan bo'lsa, bittasini o'sha olimlarni ilmini faoliyatini,
چونکی بو آنها دوام می‌تیپ کلیت کند. اگر دا تاریخی اتبار بیاردیم بوسیز، مثلاً بغداد بایت الحکمت دیمیزه، بو بایت الحکمت دیم شماسیه کاسیون رصد خانه لر بارده. ولی بیتاس آنک فلر اجتماعی گمیتار فلر چون، بیتاس طبیع فلر چون. طبیع فلر دیگر مزد آنک فلر گم محمد ابن مسعود خارزمی و بزدن ارتوسیادن احمد الفرغانی لر فعالت آل بارگن. شنگی مسلب دنیایی خامه جای لرده، شما درسال لرده علم لرنیگانه. علمی ایزلانشلر دوام می‌ترلگن و من اشرو خارزم مامون اکادمیاسیم از گه خواست بگن شو اون انشاسر لرده بز برمن بیشین چیلده اساس سالن دب اتالا دیگه بسیک اون گه مثلا مامون نین تغاس خصاب لگن ابو نصر ابن ایراق خارزم شوخ که یقندن یاردن براده و اولر اوش اوزن شاگرد لر خصاب لگن ابو رایخان برونین شو مامون اکادمیاس که آب کلیب مامون اکادمیاس دگی علمی ایزلانشلر دوام می‌ترلده بی اختیار صحبت مزن برونیگه قرب تارتنگیز بز البته خارزم مامون اکادمیاس حقیقت گپ کتکنده بیرونی نی اسلام اصلیگی مزنه ایلاج یوق چونکی برچه مزگی یخش معلوم تاریخی منبالردن بیرونی اوشه مامون اکادمیانه مدرسه بگونگی تل بلن اید کنده پریزیدنت یعنی رئیس لوازمه ده فعالیت یورد کن کلی منشو بیرونی نی فعالیتی گی بر نظر تشلسه گی عموما منشو مامون اکادمیاس نی باشلغی بگونگی قدر او قیرلر ده فعالیت یورد کن نمالر بلن شغلنگن عموما اونو فعالیت قنده بولگن Abrayxon Beruniyni Dorul Hikmaga kelib ishlashidan oldingi agarda faoliyati bilan umuman o'ylaydigan bo'lsak, qaraydigan bo'lsak, Abrayxon Beruniy o'zi yoshligidanoq Ibn Iroqning qo'liga olib kelingan paytda shunaqa bir ma'lumot eshitdimki, sepkilli bir kichkina bolacha bo'lgan ekan. Keyin uni zehniga e'tibor bergan Ibn Iroq uni o'ziga shogird qilib oladi. Abrayxon Beruniy o'zining ota-onasi haqida hech qanaqa ma'lumotga ega bo'lmasa ham, Ibn Iroq oilasi meni boqdi va menga ilm berdi degan fikrlarni o'zining asarlarida yozib o'tadi. Va shu mashhur ustozi Ibn Iroqning taklifiga ko'ra Dorul Hikmaga Abrayxon Beruniy keladi. Endi bu yerga 300 ta olimlardan bittasi sifatida Abrayxon Beruniy kelgunga qadar ham o'zini tadqiqotlarini, dala tadqiqotlarini olib borgan. Chunki biz bilamizki, Abrayxon Beruniy 22 yoshida astronomik asboblarini oddiy o'sha tayoqlardan ham o'ziga asboblarni yasab, ustirloblar yasab yulduzlarning joylashish koordinatalarini o'rganganligini. Masalan, yoki bu paytgacha Abrayxon Beruniy o'zini globusini yaratib bo'lganligi va mana shu 995-yilgacha Abrayxon Beruniy globusini yaratib bo'lganligi haqida bizda ma'lumotlar bor. Va Abrayxon Beruniy yana shu narsani aytadiki, yoshlik paytidanoq o'zini qo'shnisi bo'lgan Yunon bitta qo'shnisidan har bitta o'simliklarni olib borib, buni nomi nima? Buning nomi nima? Har bitta o'simlik yoki qo'liga nima tushsa har bir narsani nomini so'rab olborgan va bu narsani nomini yunonchasini o'ziga qayd qilib borgan ekan. Va bu esa keyinchalik umrini oxiridagi Saydana asarini yozilishiga turtki bo'lgan narsaligi haqida ma'lumotlarni beradi. Demak, Abrayxon Beruniy Dorul Hikmaga kelgunga qadar ham o'zining ilmiy faoliyatini boshlab bo'lgan va o'zining ilmiy faoliyatidagi eng katta fundamental asarlardan bittasini yozib bo'lgan va bu yerga kelganda u haqli edi. Aynan Dorul Hikmada rais bo'lishiga, chunki uning qilgan ishlarini va uni olib borgan yangiliklarni qilgan tadqiqotlarini butun olimlar tan olganligi uchun ham u mana shu hududdagi Dorul Hikmada raislik vazifasini bajargan. 1995-yilda Xorazmning birlashuv jarayonida majbur bo'ladi Xorazmni tark etib Kaspiy dengizining janubidagi Jurjon shahriga ketishga. Nimaga majbur bo'ladi? Chunki bu siyosiy o'yinlarda faqatgina Abrayxon Beruniy emas, undan boshqa olimlar ham hammasi tark etadi o'zini o'sha yashab o'tirgan joyini. Chunki olimga nima kerak? Olimga tinchlik kerak. O'sha tinch joyga borib o'zini ilmini, o'zini o'sha o'rganish tadqiqotlarini davom ettirish uchun harakat qiladi. O'zini hozirgi kundagi o'sha fundamental asarlardan biri bo'lgan 1001-1004 yillar orasidagi yozilgan Asorul Boqiya yoki hammamizga tanish bo'lgan qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar yoki Yevropada xronologiya deb nomlangan kitobini mashu joyda yozadi. Va Abrayxon Beruniy bu yerda kitobni yozgan paytida o'sha Jurjon hokimi tomonidan unga vazirlik lavozimi taklif etiladi. Juda ham ko'p masalan mol-mulklar taklif qilinadi. Abrayxon Beruniy bu narsadan voz kechadi, chunki ilm
yo'lida Abrayxon Beruniyga bu narsa uni oyog'ini bog'lab qolardi. Ilm uchun Abrayxon Beruniy ozod bo'lish kerak edi. Shunaqa bir paytda mana hozir akademiya haqida gap ketdi. O'z akademiyalarni hammasi mana shu ko'rayotgan teletomoshabinlarimiz uchun shunaqa bir ma'lumot bermoqchimanki, Mamun akademiyasi degan paytda biz ikkita akademiyani tushunishimiz kerak. Bittasi 813-yilda Bag'doddagi ochilgan Harun ar-Rashidning o'g'li Mamun tomonidan tashkil etilgan Baytul Hikma, bu ham Mamun akademiyasi deb nomlanadi. U yerda mana hozir ustozimiz aytib o'tgandek, Al-Xorazmiylar, Al-Xorazmiy u yerda hattoki rais bo'lganligi, uni boshqarganligi ham bizga ma'lum va Farg'oniylar ishlagan. Keyinchalik mana ikkinchi akademiya shu 1005-yilda Xorazmdagi ochilgan Mamun akademiyasi nomi bilan tilga olinadigan Dorul Hikma. Bu yerda esa 300 tadan ortiq olim ishlagan va buni asosiy sababi nima? Qanaqa qilib bu olimlar bu yerga kelgan? Beruniy qanaqa qilib o'sha Jurjon shahridan Baytul Hikmaga kelib, Dorul Hikmaga kelib qolgan degan savollarimizga javob shuki, Ibn Iroq mana shu hamma olimlarga xat jo'natadi. Va bu yerda Ali ibn Ma'mun tomonidan tashkil etilgan Dorul Hikmaga hammani taklif qiladi olimlarni va bu olimlarni taklif qilgan paytda Abu Rayhon Beruniy ham shu olimlardan bittasi sifatida, 300 ta olimdan bittasi sifatida mana shu yangi poytaxt bo'lgan Urgan shahriga yoki Gurgan shahriga yetib keladi. Masalan, Krachkovskiyda aytgandek, Abu Rayhon Beruniy o'rgangan sohani sanab chiqqandan ko'ra, o'rganmagan sohasini sanagan osonroqdir deyiladi. Masalan, qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asari, mana 1001-1004-yillarda yozilgan, unda faqatgina o'sha Markaziy Osiyo emas, balki ko'pgina davlatlar, Eron haqida, Afg'oniston haqida, Hindiston haqida, ularni urf-odatlari haqida, hattoki o'sha asarda Xorazm tarixini ham 3300 yilga teng deb beradi. Va ulardan tashqari uni aniq fanlar sohasida ko'pgina asarlarini ko'rish mumkin, chunki uni Qonuni Masudiy asari. Qonuni Masudiy asarini ham yaratilishida bir o'ziga xos bilan jihat bor, chunki bu Mahmud G'aznaviyning o'g'li Masud tomonidan boshqarilgan davlat davrida unga bag'ishlab yozilgan asar. Ikkita qismdan iborat. Unda matematika sohasida, astronomiya sohasida 11 ta risoladan iborat, 5 tasi matematikaga, 6 tasi astronomiyaga bag'ishlanadi. Yoki mana Hindiston asarini olsak ham, Hindiston asarida ham hindlarni aqlga sig'adigan va sig'maydigan narsalar haqida deyiladi. Chunki u Mahmud G'aznaviy bilan Hindistonga yurishlarda u bilan birga borgan va Hindistonda mana shu asarni yaratganlar. Yoki bo'lmasa mana shunaqa ham ularni ensiklopediya, ya'ni komusiy olimlarki turli sohalarda mineralogiya asari, unda ham turli xil toshlar haqida, maddalar haqida, hattoki o'sha paytlarda turklarda bitta urf-odati bo'lgan ilonning ko'zi oltinga yoki yaltiroq narsaga tushsa, olmosga tushsa, masalan, uni ko'zi juda ham o'tkirlashadi degan narsani o'sha tajribada ham sinab ko'radi. Abu Rayhon Beruniy haqiqatan ham bu o'sha ko'pgina narsalar, agar tarixda ham ko'pgina jarayonlarda biz guvohi ham bo'lganmiz, qaytdagi masalan, oltin bo'lsa, olmos bo'lsa, albatta o'sha yerda ilonlar ham ko'p bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana Abu Rayhon Beruniy bozorlarda odamlar bilan muloqotda ko'p bo'lgan, hattoki unga bir savol ham berilganki, insonlar bashoratga nima deysiz? Haqiqatan ham insonlarning yulduzi yulduziga to'g'ri kelishi mumkinmi degan savolga o'zini Tavhim asarini yaratadi. 2005-yilda mana shu Tavhim asari Ashraf Ahmedov tomonidan o'zbek tiliga nashr etildi. Abu Rayhon Beruniyda yerning shar shaklida ekanligini shu paytgacha isbotlab berishgan, lekin alohida isbotlab berilgan va ilk bora yerning diametrini aniqlik bilan o'lchab berganligi. Man o'zim ham shu narsani, masalan, tog'ni ustiga chiqib turib, to'g'ri burchakli uchburchak asosida yerni diametrini aniqlash mumkin ekanligini o'zim isbotlab ko'rdim. Haqiqatan ham hozirgacha hech qanaqa xatoliklarsiz Beruniy asarida bu keltirib o'tiladi. Biz ko'proq Mamun akademiyasi haqida gapirganimizda Beruniy, Ibn Sino, Xorazmiylarni ko'p tilga olamiz. Yana qaysi olimlar faoliyat yuritgan? Bu olimlar hayoti nima bo'lgan? Qanday yo'nalishda faoliyat yuritgan? Bu haqida ham bir kengroq to'xtalaylik. Xorazm Mamun akademiyasida ko'plab olimlarimiz ishtirok etgan. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, 300 ta olimlar faoliyat yuritgan. Lekin hammasi ham bugungi kunda to'liq ismlarini ham aniqlay olmaganmiz.
masalan Abu Nasr ibn Iroq eng ilk bora o'sha Ma'mun akademiyasida faoliyat olib borgan Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Masihi, Abu Sahri va o'sha davrni o'ziga xos bo'lgan va ko'plab olimlarni keltirish mumkinki, ularni masalan bu sohadagi ilmiy izlanishlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, turli sohalarda ular ilmiy izlanishlar olib borishgan. Ya'ni bularda ham astronomiya, ham matematika, ham geometriya, ham o'sha fanni sohasida masalan Al-Xorazmiy tomonidan yaratilgan algebraga asos solingan bo'lsa, bu algebrasi ham alohida, geometriya alohida o'rganilgan, muhandislik sohalari bu sohada yoki bo'lmasa, demak, turlicha yo'nalishlarda faoliyat olib borgan. Yana bitta eng muhim bo'lgan narsa, mana Platon akademiyasini peshtoqiga geometriyani bilmagan kishi bu akademiyaga kirmaydi degan shior yozilgan. U chunki ular aniq fanlarga ko'proq e'tibor berilgan. Baribir ular ham falsafiy nuqtai nazardan tushuntirilgan. Lekin o'sha Xorazm Ma'mun akademiyasida ham olimlarimiz bevosita, demak, ilm insonlar hojatini chiqarmoqlikka xizmat qilsin degan shior asosida har bir yaratilgan asar yoki o'sha ilm albatta amaliyotga, demak, xizmat qilishi kerak deb hisoblashgan. Yana 300 dan ortiq olimlarni ko'pchiligini ismi hozirgacha yetib kelmagan, lekin bulardan bizagacha yetib kelganlardan masalan Solibiy, Masxiy, Ibn Iroq yoki Xo'jandiylarni bilamiz. Endi bu yerda ko'proq men Xo'jandiy haqida aytmoqchiman. Bu Xo'jandiyni bilan Abu Rayhon Beruniyni o'sha astronomiya sohasidagi qilgan yutuqlari hozirgi kungacha ma'lum. Agarda masalan ular ikkalasi birgalikda astronomiyaning shu sohaga shu darajada yuksak darajaga yetkazmaganida hozirgi kundagi bizlar biladigan shu Ulug'bekning zijin yozilishiga ham bu asosiy zamin yaratib berganligidan masalan biz xabardormiz. Keyin yana aytadigan bo'lsak, o'zi umuman bu Ma'mun akademiyasi haqida, Ma'mun akademiyasi hozirgi kunda qayerda joylashgan, o'zi bormidi bu narsa, haqiqatdan bo'lganmi degan savollar beriladi. Haqiqatdan ham mana shu Xorazm Ma'mun akademiyasining poydevori hozirgi kundagi vayron bo'lgan qismi Turkmanistonda saqlanib qolgan. Keyin buni Maqdisiyni aytgani bo'yicha darvozani oldida shunaqa bir saroy qurdi Ma'mun degan fikr etadi va haqiqatdan ham bu mavjud bo'lganligini bu narsa isbotlab beradi. Olimlarimiz buni qazishma ishlari olib borgan paytda haqiqatdan ham bu yerda shunaqa akademiya bo'lganligini isbotlab berganlar. Haqiqatdan ham biz 1998-yilda o'sha Turkmaniston hududiga bordik. O'sha Xorazm Ma'mun akademiyasi oldingi poytaxt shahar katta deb aytilgan, Gurganch deb aytilgan, oldin Gurganchni o'ziga 40 mulla deb atar ekan. Ularda o'sha davrda 40 mulla, hozir saqlanib qolgani bitta katta saroy bor. O'zi saroyda yulduzlar ilmiga moslangan, 12 ta burchga moslangan chiroyli qilib bezatilgan va bitta takashning maqbarasi bor va yarim singan minora bor. Lekin qolgan hududlari o'sha biz 98-yilda Ashraf aka Ahmedov borida olimlar borida Xorazm Ma'mun akademiyasi olimlari bilan biz borganmiz, ular bilan ilmiy aloqalarni o'rnataylik deb o'shanda ko'rdikki, saroyni kutubxonani topdi bular. Kutubxonada juda ko'p qo'lyozmalar, endi Xorazm bir tomoni Turkmaniston Xorazm hududlari suvga yaqinroq. 3 metrgacha, demak, qazilsa u yoqda suv chiqadi. Lekin ko'plab qo'lyozmalar topilganligi, men o'ylaymanki, bu katta dargoh bo'lgan haqiqatdan ham bu hududlarimizda bugungi kunda o'sha Ma'mun akademiyasini Xorazmda tashkil etishiga ham juda katta kuch sarflandi. Ma'mun akademiyasi haqiqatan ham mana Xorazmni o'sha Xiva shahrida bunyod etilganligi ham o'ziga xos bilan asoslari bor. Keyin yana bu yerdagi qaraydigan bo'lsak, o'sha shunaqa bir joylashgan hududi har bitta olimni ishlashi uchun, ularni o'sha dala tajribalarini olib borish uchun moslashgan joy tanlangan. Va mana shu yangi poytaxtda eng birinchi Ali ibn Ma'mun tomonidan bu yerda kutubxona quriladi va kutubxonada hamma kitoblar jamlanadi. To'g'ri, bu kitoblarni ko'pchiligi bizga yetib kelmagan, lekin qanaqa kitob degan savol. Bu yerda ko'proq Yunon adabiyotlari, Yunon adabiyotlari kirib keladi. Yunon adabiyotlarini tarjima qilinadi, arab tiliga tarjima qilinadi va yoki mana shu shu paytgacha mavjud bo'lgan hamma asarlar shu yerga jamlanadi. Va bu yerdagi olimlarning asosiy vazifasi nima? Bu yerdagi olimlarning asosiy vazifasi mana shu mavjud bo'lgan asarlarni o'rganib chiqib, ularni haqiqatmi yoki noto'g'ri yozilganmi, uni tajriba orqali ko'rib chiqish. Masalan, bitta misol Beruniy. Beruniyni qilgan ishi u Aristotel
Churchill'ning kitobini o'qiydimi yoki o'zigacha yozilgan boshqa o'sha Yevklid nasarlarini, Ptolemey nasarlarini o'qiydimi? Hamma asarlarni u to'g'ridan to'g'ri o'rganib chiqmagan. Uni har bitta nazari, uni analiz nazari bilan qaragan. U haqiqatga yaqinmi bu etilgan so'z yoki to'g'rimi, noto'g'rimi? Uni o'zi dalay sharoitida chiqib shu tajribani oborgan. Oborgandan keyin yana uni Beruniyni biz tasanno etadigan joyimiz mana shu olimni yozgan asaridagi mana shu narsa haqiqat deb tan olishni biladi. Masalan, u yozadi kimni asaridan va qaysi ma'lumotni olganini yoki indamasdan mana shu narsa bu mani yangilikim deb ketmaydi. Buni tan oladi va o'zini mani tajribamda mana bunaqa chiqdi deb tan olmaydigan joylari bo'lsa, buni etadi. Ya'ni men tajribada shu narsani sinab ko'rdimki, bu xato. Berilgan har bitta tadqiqotni yoki berilgan ilmiy ishlardagi, o'sha yozilgan asarlardagi, o'sha davrdagi yangiliklarni har bittasini tekshirib chiqqanlar. Bu Ma'mun akademiyasini yoki Dorul Hikmani o'sha paytdagi qilgan vazifasi mana shundan iborat. Yangilik qo'shganlar uning ichiga. Chunki masalan asarlarda yoki kitoblarda o'qib chiqqanlarda Yunon asarlarida ayrim joylari oqsab turgan yoki to'lamas bo'lgan joylari bo'ladigan bo'lsa, o'zlari chiqib bu narsani hammasini dala sharoitida yoki tadqiqot natijasida isbotlab bergan. Bu mana Ibn Sino bilan yozishmalariga olib keladi Abrayhon Beruniy. Keyin savol tug'iladi. Abrayhon Beruniy bilan Ibn Sino uchrashganmilar? Aynan shu haqda so'ramoqchi edim. Tarixiy manbalarga qaragan bo'lsak, Ibn Sino 1002-yilda Xorazm Ma'mun akademiyasida faoliyat yuritishni boshlagan, tashrif buyurgan, ya'ni kelgan deyilgan. Xorazm Ma'mun akademiyasi esa 1005-yilda tashkil topgan. Lekin o'sha paytda bir tarixiy manbalarni ko'radigan bo'lsak, Ibn Sino bilan Abrayhon Beruniy bir-biri bilan uchrashganmi? Umuman bu akademiyada birga faoliyat yuritganmi? Agar mana Abu Ali Ibn Sinoning hayoti faoliyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, Buxoroda afshonada tug'ilgan va shu 17-18 yoshigacha Buxoroda vazir xizmatida bo'lgan, o'sha vazirni davolagan paytida unga kutubxonaga ruxsat berilgan. O'sha davrlarda hamma-hammaga ham o'sha akademiyaga kirish yoki bo'lmasa saroy kutubxonalariga kirish mumkin bo'lmagan. Va mana shu o'sha paytlarda Abu Rayhon Beruniy bilan Abu Ali ibn Sinoning yozishmalari bor. Bu 18 ta savoldan iborat bo'lgan. Bu yerda Aristotelning o'sha fikrlari, o'sha o'rta qadimgi davr allomalarimizning fikrlari, mana shu fizika haqida, metafizika haqida va hayot haqida ularning bir-biriga savol-javoblari tarixdan ma'lum. Va Abu Ali ibn Sinoning hayot faoliyatiga keladigan bo'lsak, bular 1 yil davomida Beruniy xat orqali bularga savol beradi. O'sha bergan 18 ta savoliga Ibn Sino 1 yil davomida javob qaytargan va javoblarni qaytarib bo'lganidan keyin demak, ular men o'ylashim bo'yicha, demak, akademiyaga qabul qilinganda ham hamma ham ishga qabul qilinmagan. Ularni baribir ilm doirasi yoki bo'lmasam o'zini layoqatiga ham e'tibor berilgan deb o'ylayman o'zim. Mana Abu Ali ibn Sino o'sha keyin vazir vafotidan keyin ahvoli yomon bo'lganligi uchun o'zini hayotida ham men juda ko'p narsalarni o'rgandim, lekin odamlarning ichida qanchalik hamma menga muhtoj bo'lgan sari men boradigan joy yo'q. Qayerga borishimni bilmayman. O'shaning uchun men asosan o'zimga yaqin hisoblangan, do'stim deb hisoblangan Beruniy faoliyat olib borgan Ma'mun akademiyasiga faoliyat olib boraman deb o'sha 1002-yilda siz aytganingizdek, Xorazm Ma'mun akademiyasiga tashrif buyuradi va o'sha Ali ibn Ma'mun bilan uchrashadi va uchrashuvlarida bunga o'zini bilimiga yarasha maosh tayinlanadi. Abu Rayhon Beruniy bilan Ibn Sinoni uchrashgan-uchrashmagan to'g'risidagi bu muammoli savolga juda ham ko'p olimlar qiziqdi. Haqiqatan uchrashganligi hozirgi kungacha bu ma'lum bizda, buni Krachkovskiy ham aytadi. Ko'p asarlarda bu narsa keltirilgan. 1004-yilda hattoki ular uchrashgan degan ma'lumot ham bor. Agarda qaraydigan bo'lsak, Ibn Sinoning ustozi bo'lgan Masxiy mana shu Ma'mun akademiyasida ishlagan va ular birgalikda faoliyat olib borgan va keyinchalik Ibn Sino endi ko'proq o'rganish yoki o'sha davrdagi keyingi vaziyatlar natijasida Ibn Sinoni o'sha ilm izlab chiqib ketganligida haqida ma'lumotimiz bor. 1009-yilda Ma'mun akademiyada
keyin chiqib ketadi. Ali ibn Mamun vafotidan keyin chiqib ketadi. Uni o'rniga 1900-yilda Mamun ibn Mamun taxtga o'tiradi va o'sha paytda Masihiy bilan bula o'sha Qoraqum orqali Rayga o'tib ketadi. Masihiy yo'lda vafot etadi. O'sha adashiga nima sabab bo'lgan? Balki men o'ylayman siyosiy voqealar o'sha davrdagi, chunki Ali ibn Mamun davridan keyin, bu vafotidan keyin baribir taxtga Mamun ibn Mamun keladi. U kelgunicha ham hali moslashgunicha o'zi siyosiy vaziyatlar shu davr ham o'ziga yoki bo'lmasa mana Umidaxon aytganlaridek ilmni ko'proq oli, hali bir mana ko'proq izlash maqsadida ham Masihiy o'zi tabobatda juda ko'p asarlar yozgan. Hatto Masihiyni Beruniyga atab yozgan 12 ta asari ham bor. Va ulardan tashqari o'sa Mamun akademiyasida faoliyat olib borgan Abu Nasr ibn Iroqda ham o'zini shogirdiga bag'ishlab yozgan asarlari bor. Va Abu Nasr ibn Iroqda ham biz masalan o'sha tarjimonlik faoliyatida Mamun akademiyasida ma'lumot bo'layotgandek yunon asarlaridan arab tiliga tarjimalar bo'lgan va boshqa ulardan tashqari ham albatta amaliyot bo'lgan o'zlarini asarlari ham. Bir paytlar masalan aytilganki o'sha 9-12-asrlar 15-asrlarda olimlarimiz faqat tarjimonlik bilan shug'ullandi degan fikrlar ham Yevropada mavjud bo'lgan, lekin bu noto'g'ri ekanligini Yushkevich ham aytib o'tib ketadi. Haqiqatan ham bu eng sodda tilda odamlar tushunadigan tarzda yozilgan. Bu yerda o'sha men o'ylashim bo'yicha Masihiy yo'l vafotidan keyin juda adashib Qoraqum orqali Rayga o'tadi, Raydan Hamadonda faoliyat olib boradi va u yerda o'zini ilmiy izlanishlarini davom ettiradi. Lekin baribir Xorazm Mamun akademiyasidagi ilmiy izlanishlarimiz yana davom etadi. Vanda Gurkira rivojlanadi. Juda ham qisqa muddat faoliyat olib borgan bo'lsa ham, o'rta asrning eng buyuk kashfiyotlari mana shu davrlarda yaratilgan. Ibn Sino 450-tadan ortiq asar yozgan bo'lsa, buni 43-tasi aynan meditsinaga bag'ishlangan. Endi biz aytishimiz mumkin, faqatgina Ibn Sino mana shu meditsina bilan shug'ullangan, cheklangan deb hozirgi kunda bilamiz, lekin mana hozir ustozimiz aytganlarida yo'q. Ibn Sino ham qomusiy olimlardan bittasi, hattoki fizikadagi ularni Beruniy bilan yozishmalari 18-ta savolga javobini ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda tortishuvlar ketgan. Hattoki Beruniyni aytgan so'ziga ishonmaydigan, masalan, Ibn Sino, yo'q, men ko'proq Aristotelni tanlayman deb aytadi. Ibn Sino aytadi, yo'q, men o'zimni tadqiqotimga ko'proq ishonaman deb aytadi. Bular o'rtasida bahs shunaqa bir chiroyli bahs, ijodiy bahs, ijod bo'lgan. Agarda ko'radigan bo'lsak, bu yerda Ibn Sino bilan Beruniyni o'rtasidagi tortishuvdan yangi bir nazariyani kelib chiqishiga, yangi bir fikrlarni kelib chiqishiga olib keladi. O'zi aslida qaraydigan bo'lsak, bu metafizikani o'zi tarjimasi bu Farobiydan boshlanadi. Farobiy metafizikani tarjima qilgandan keyin ikkinchi ustoz degan nom olganligi sababli biz Farobiyni juda ham yaxshi taniymiz. Lekin mana shu Farobiyni arabchaga tarjima qilgan mana shu metafizikasini o'rgangan olimlarni mana ko'ryapmizki, bu bir-birlari bilan qanaqa darajada mushohada qilganliklarini. Voqea bor. Abu Ali ibn Sino o'sha metafizika, Aristotel metafizikasini yodlab oladi. Lekin mazmuniga hech tushunmaydi. Keyin ko'chada bitta ayol bir dirhamga mana shu kitobni sotaman. Iltimos, menga yegulik kerak, men kundalik ehtiyojimga ishlatishim kerak deganda Abu Ali ibn Sino, mayli menga bera qoling deb dedi. Shunda bitta dirham berib boy kitobni sotib olsam, bu Abu Nasr Farobiyni Aristotelga metafizikasiga yozgan sharhi ekan. Men shu narsani yoddan bilar ekanman, o'qib juda ham haqiqatdan ham Farobiyni ikkinchi Aristotel deb bekorga aytmagan ekan degan fikrni aytib o'tadi. Yana Abu Ali ibn Sino mana bular hozir aytib o'tdilar. Men o'zim usul ilm alhandasa, ya'ni geometriya negizlari degan 500 varaqdan iborat bo'lgan ham qo'lyozmasi, ham toshbosma asar Qohirada nashr etilgan bu asar toshbosmada o'sha 1976-yilda o'sha asarni o'zbek tiliga muomalaga kiritdim. Bunda albatta o'sha matematik olim ekanligini isbotlab berdik. Chunki bu asarni o'zi dunyo bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, masalan, fransuzlarda muqaddimasi faqat tarjima etilgan, Germaniyada ham muqaddimasi tarjima etilgan, qolgan hali o'zbek tiliga tarjima etilmagan edi. Chunki masalan, o'zini hayoti faoliyatiga ham bir e'tibor bersangiz, o'zi aytadi. Qaroyir qaridan avji bir zuhal, koinot sirlarin barin qildim hal. Ko'p mushkul tugunni yechdim, angladim, yechilmay qolgani birgina ajal deyiladi. Lekin rivoyatlarda uni ham davosini topgan degan bir misol keltirib o'tiladi. Masalan, 40 xil dori tayyorladim.
40 xil dori hamma narsani Ibn Sino o'zida sinab ko'radi. Hatto birinchi marta mana biz ko'richakni ana qiladi, hozir operatsiya qilinadi. O'shuni ham jarrohlik usuli bilan ham o'zida sinab ko'radi bu narsani va o'sha narsani ham bunda ham o'sha 40 xil dori shogirdining ehtiyotsizligi bilan yerga tushgan, ajriq ustiga tushgan deb aytiladi. Albatta bu narsa Ibn Sinoni men o'ylayman qomusiy olim haqiqatan mana astronomiyaga kirish qismini tarjima qildim men haqiqatan donishnomada fors tilida bor 12 ta nimadan qismdan iborat bo'lgan, boyagi 15 ta kitobdan iborat bo'lgan geometriya negizlari asari bor. Lekin undagi ham masalan Evkliddagi asosiy eng birinchi kitob qilib Evklid o'sha miloddan oldingi 3-chi asrlarda kitob holatiga keltirilgan va undan keyin asrlar. Bunda xorazmliklar ham ko'p tarjima qiladi bu asarni. Masalan, buni nimadan keyin Ibn Sinodan keyin Kotib Xorazmiyni tarjimasi ham bor unga. Lekin eng mukammal tarjima men o'shalarning ichida ko'rganim Abu Ali Ibn Sinoni. Chunki ular nima qiladi? Oddiygina o'quvchiga tushuntirish. O'sha asarni tarjima qilish jarayonida geometriya darsliklarimiz bor. Shu 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan geometriya darsliklarini xuddi o'zi Ibn Sinoman o'qib tarjima qilib o'shani sharhlaganimda ko'rdimki, faqatgina oldingi olimlardan, masalan, terapetsiya deymiz, parallelogram deymiz, u tushunchalar undan oldin ishlatilmagan. Ilk bor tarjima yoki sektor deb ataladi, turli xil tarjimalarni yoki turli xil chizmalari bor, har xili o'sha planometriya, stereometriyaga oid bo'lgan va Ibn Sinoda o'ylaymizki, u faqatgina shayxur rais yoki bo'lmasa meditsina sohasida, tabobat sohasida emas, balki aniq fanlar sohasida ham faoliyat yuritgan. Ancha faoliyat olib borgan. Buni biz o'sha ilmiy tadqiqotlarda ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu Xorazm Mamun Akademiyasi tarix jihatdan juda qisqa vaqt bo'lsa-da, ya'ni 12-13 yil faoliyat yuritgan bo'lsa-da, qabul qilinishni qandaydir bir tartib tamoyillari ham bo'lganmi? Qanday yo'llar bilan mana shu 300 ta olim bu Mamun Akademiyasiga qabul qilingan va undan keyingi olimlar qanday qabul qilingan degan savol tug'ilishi tabiiy hol. Shunga ham bir oydinlik kiritib o'taylik. Ibn Sino bilan Beruniyning savol-javoblarida albatta 18 ta savol, ham fizika bor, ham matematika, ham astronomiya, ham falsafiy qarashlar hammasi mujassamlashgan qoldi. Chunki u akademiyada faoliyat olib borgan odam o'zini qomusiy olim. Men faqatgina mana shu tarix yo'nalishi yoki fizika yoki matematika yo'nalishini bir yo'nalishda emas demoqchi. Hamma sohada, chunki ular tabobatni ham bilishi kerak bo'lgan, o'zida yoki bo'lmasam asarlarda ijtimoiy siyosatni ham bilishi kerak bo'lgan, ayrim muomalalarni ham asarlarda ko'rishimiz mumkin, muomala madaniyatini ham. Mamun Akademiyasining bu darajada dovrug'i doston bo'lishining sabablari nima? Boshida boya aytganimdek, Ibn Iroq aynan shu davrdagi mashhur bo'lgan, nomi taralgan va hammaga ustozlik qila oladigan olimlarga xat jo'natib, aynan shu olimlarni shu yerga to'plagan. Keyin bu endi Xorazm, bu qanaqa Xorazm? O'sha paytdagi Xorazm tinch davr. Har bir inson o'zini turmush tarzi bilan bemalol faoliyat olib yuridigan bir tinch shunaqa bir zamonda olimlar ham bemalol tinchlik zamonida ilm bilan faoliyat yurita oladigan bir davr bo'lgan. Agarda qaraydigan bo'lsak, Xorazm shohlar har bitta olimga o'sha davrga xos bo'lgan darajada maosh tayinlanganki, olimlar shu ilm izlashdan boshqa hech narsa bilan mashg'ul bo'lmasinlar. Chalg'imasin. Chalg'imasinlar va ularni xizmatkorlari bo'lgan, ularning hamma narsa ilm bilan shug'ullanishi uchun hamma sharoit berilgan va bu yerda ishlash uchun qancha olim o'zi xohlab kelgan. Qancha olimlar, agarda qaraydigan bo'lsak, bu ishlagan paytda yangiliklar kiritilgan. Shuning uchun ham aynan mashhur davrda juda ham ko'p yangiliklar qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Qanday olimlar qabul qilingan bu Dorul Hikmaga degan savolga aniq bir javob bera olmaymiz. Chunki bu hali ko'plab o'rganish kerak, bu tadqiqotchilarning oldida vazifa bo'lib turibdi, qo'lyozmalarda bu narsani o'qib chiqish kerak. Lekin meni fikrim bor, o'zimni olib borgan tadqiqotlarim natijasida Abu Rayhon Beruniyning Tafhim asari bor. 1029-yilda yozilgan. To'g'ri, bu Tafhim asari ancha keyin yozilgan, lekin savol tug'iladi. Nima uchun aynan 530 ta savolga 530 ta javob tariqasi
asosida Beruniy bu kitobni tuzgan, kimga atagan? Nima sababdan? Nima sababdan? Manda shunaqa bir xulosa borki, shunaqa bir fikr borki, demak Abu Rayhon Beruniy o'zini Dorul Hikmaga qabul qilayotgan paytdagi savol-javoblarni bitta kitob qilib jamlaganmikan yoki o'quvchilar o'sha davrdagi yetuk inson bilishi shart bo'lgan mana shu hamma 530 ta savolga 530 ta javobni bilishi kerak bo'lgan degan fikrda mana shu kitobni yozganmikan degan bir fikrim bor albatta lekin buni qanchalik to'g'riligi hali yana isbot talab etadi. Chunki Abu Rayhon Beruniy bilan Ibn Sinoning javoblaridan ham buni ko'rish mumkin. Ular sohasidagi boyagi 18 ta savolga savol javoblar va baribir akademiya bu yuqori dargoh. O'shaning uchun ham ulardagi ilmiy izlanishlarda o'sha davrga nisbatan talablar ham bo'lishi mumkin. Va bu qarashlar mos keladi va albatta mana Umidxonning keyingi tadqiqotlarida ham bu narsalarni aniqlashtirishga harakat qiladilar. Shu endi Mamun Akademiyasidagi ilmiy izlanishlarimiz, buni butun dunyo tan olayotgan allomalarimiz yoki bo'lmasam ulardagi boy bo'lgan ma'naviy meros ularni albatta qo'lyozma manbalarda yozib ketiladi. Biz tarixiy manbalarga e'tibor beradigan bo'lsak, biz faqat tarixga tayanamiz, to'g'rimi? Biz tarixiy manba asosida suhbatlashishimiz kerak, tarixiy faktlarga asoslanishimiz kerak. Renessansning birinchi davri hozirgi suhbatimizdan kelib chiqyaptiki, aynan mana shu 10-chi asrlarga borib taqaladi, to'g'rimi? Keling, shunga ham bir to'xtalib o'taylik. Renessans degan so'z qayta tug'ilish degan ma'noni anglatadi. Men ko'proq mana shu manbalarni o'qiganimda, ayniqsa Xorazm misolida oladigan bo'lsak, miloddan oldingi 4-chi asrlarda qo'y qirilgan qala bo'lgan. Qo'y qirilgan qalada observatoriya qurilgan u yerda ham va ularda yulduzlar ilmi bilan shug'ullangan, ular uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Tolstovning asarlariga qarasangiz, u yerda xorazmliklar, hatto bu Beruniyda ham bor. Beruniy aytadiki, xorazmliklar matematika, astronomiya, yulduzlar ilmi sohasida boshqa olimlarga nisbatan yaxshiroq biladi deyilgan. Albatta, birinchi renessans degan mana bugungi kunda ishlatayotganimiz 9-12 asrlar. 9-12 asrlar undan oldin mana Baytal Hikma, Bag'doddagi Baytal Hikma, u yerdagi olimlarning faoliyati o'shaning uchun ham 9-12 asrlarni o'zi tarixda birinchi renessans deb aytilgan. Mana ikkinchi renessans davri Temuriylar davrini misol keltirishimiz mumkin, chunki tarixda mana Mirzo Ulug'bek u yaratgan observatoriya, qurilgan observatoriya va undagi olimlar faoliyati ikkinchi renessansga to'g'ri keladi. Haqiqatan ham tarixiy manbalarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana yuqorida ham aytib o'tdik, Xorazm Mamun Akademiyasi juda qisqa vaqt ya'ni 12-13 yil davomida faoliyat yuritgandi va undan keyin mamlakat tepasiga, ya'ni taxt tepasiga Mahmud G'aznaviy keladi, to'g'rimi? Mahmud G'aznaviy kelganda bu yerda faoliyat yuritayotgan olimlar taqdiri nima bo'ladi? Umuman bu akademiyani faoliyatiga qanday chek qo'yiladi? Shu haqida ham to'xtalaylik. 2017 yilda Mahmud G'aznaviy Xorazmni egallab olgandan keyin bu yerdagi Mamun Akademiyasida faoliyat yuritayotgan hamma olimlarni o'zi bilan birgalikda g'aznaga olib ketadi. Hattoki shunaqa manbalarda borki, Xorazmdan olib ketilayotgan faqat olimlar emas, hattoki bu yerda olib ketilayotgan mol-mulk va asrlarni agarda turna qator bo'lib ketadigan bo'lsa, bu bir shahardan qarasang boshini ikkinchi shaharda uni oxirini ko'rish mumkin. Shu darajada ko'p narsa mol-mulk yoki ko'p odamlar olib ketilganligi haqida ma'lumotlar bor. Mahmud G'aznaviy o'zi tarixiy shaxs sifatida endi qanaqa inson? Bu Mahmud G'aznaviy haqida qaraydigan bo'lsak, ko'proq u ham boshqa hukmdorlarga o'xshab, o'zini saroyida olimlar faoliyat yuritishni xohlagan bir hukmdorlardan biri. Chunki o'sha davrda shunaqa bir fikr bor ediki, agarda saroyda olimlar ishlaydigan bo'lsa, bu davlatning qanaqadir bir yutug'i, qanaqadir bir belgisini ko'rsatardi. Shuning uchun ham Mahmud G'aznaviy o'zini saroyida, o'zini davlatida, g'aznada yangi bir akademiya barpo etishga harakat qiladi. Bu yerga hamma kerakli bo'lgan asbob-uskunalar olib kelinadi, hamma sharoitlar yaratib beriladi. Lekin olimlar bu yerda Mamun Akademiyasidek ishlashmaydi. Chunki ular ozod emas edi. Chunki ularni shohni nazorati ostida, albatta ular asir sifatida olib kelingan edi. Ular taklif xat bilan taklif qilinmagan edi. Oldingiga nisbatan. Bu yerga asir sifatida olib kelingan edi.
Yana bitta qo'shimcha ma'lumot sifatida aytib o'taman. Masalan, Abu Rayhon Beruniyni olib kelayotgan paytida Mahmud G'aznaviyga xizmat qilgisi kelmaydi. Mahmud G'aznaviy chaqirib olib, unga savol beradi. Mana men bitta xonadaman, 4 ta eshik bor. Qayerdan chiqib ketishim kerak deganda, savolingni faqat qog'ozga yozasan-da, olib kelib qo'yasan, deydi. Mayli deb savoliga javobni qog'ozga yozadi-da, stolga qo'yadi, keyin buni o'qib ko'radi-da, G'aznaviy Beruniyni 3-chi qavatdan tashlab yuborishadi. O'sha bergan javobiga. Keyin bunda nima edi bu javob deb qarasangiz, bunda Mahmud G'aznaviyga yozilgan javob Beruniyda podshohlar yosh bolalardek fikrlaydi. Men qaysi fikrni aytsam ham baribir meni aytganimni qilmaydi. O'z bilganini qiladi. Chunki u 5-chi eshikni ochib, 5-chi eshikdan chiqib ketasiz degan. Haqiqatan ham G'aznaviy 4 eshik emas, 5-chi eshikni olib, 5-chi eshikdan chiqib ketgan bo'ladi. Keyin Pastayan olib kelishadi Beruniyni, unga aytiladiki, nima, sen buni ham bilarmiding oldindan? Hayron qoladi uni shunchalik o'tkir ekanligini. Ha, bilardim dedi. Shu 3-chi qavatdan tashlab yuborishini bilar ekan. O'sha yonidagi daftarchaga yozilgan ekan, Mahmud G'aznaviyga o'sha bir kunlari menga norozi bo'lgan paytida tepadan tashlab yuboradi, men ison-omon yerga tushaman deb yonidagi daftarchasiga yozib qo'yilgan ekan. Demak, ularda oldingi bashoratchiligi ham bo'lgan. Beruniyda bo'lgan, tan beradi Mahmud G'aznaviy, hamma sharoitlarni beradi, lekin bunga Beruniy unchalik ko'nik olmaydi. Keyin Mahmud G'aznaviy vafotidan keyin Masud o'g'li taxtga o'tiradi, u bilan juda ham yaxshi til topishadi va hamma sharoitlarni yaratib beradi. Hattoki, boy aytganimdek, qonuniy masjidi 11 ta kitobda iborat, bu ikkita qismdan iborat bu. 11 ta anaqa matematika bilan fizika bag'ishlangan, 5 tasi matematikaga, 6 tasi fizikaga bag'ishlangan, astronomiyaga bag'ishlangan asar o'shani bag'ishlab yozadi. Tarixiy manbalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Abu Rayhon Beruniyni asarlar yozishi aynan Mahmud G'aznaviy davriga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Abu Rayhon Beruniyni agarda qaraydigan bo'lsak, ilmiy faoliyatida aynan asarlar yozish davri mana shu G'aznaviy davriga to'g'ri keladi. Mahmud G'aznaviy davrida ham Beruniyning ijodi juda ham gullab yashnagan. Haqiqatan ham ko'p asarlarni shu davrda yozgan. Yana bitta tomoni Mahmud G'aznaviy Hindistonga yurishlarida Abu Rayhon Beruniyni o'zi bilan olib ketadi. Va u siyosiy arbob sifatida ham borgani bilan bir qatorda Hindiston asarini o'sha yurishlar jarayonida hind xalqini, ya'ni aqlga sig'idigan, sig'maydigan narsalarni, ko'pchilik ma'lumotlarni ham o'sha davrda yig'ib oladi. Fundamental asarlaridan bittasi bo'lgan, yuqorida ham aytilgan Tafhim asari 1029-yilda yozilgan, ya'ni 1017-yildan keyin 1030-yilda Hindiston asari yozilgan. Xuddi shu yana fundamental asarlaridan qaraydigan bo'lsak, mineralogiya asari va Saydana asari ham xuddi mana shu G'aznada yozilgan. Endi qaraydigan bo'lsak, Abu Rayhon Beruniyning asarlari hozirgi kunda 180-tadan ortiq bo'lganligini oldingi ko'rsatuvlarda siz bilan bu narsa haqida gaplashganmiz. Va aynan hozir fundamental asarlarning yozilishi esa mana shu G'aznaga to'g'ri kelganligini buni yillari bo'yicha ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Endi eng yaxshi bir jarayoni Abu Rayhon Beruniyni to'g'ri Mahmud G'aznaviy qanchalik qattiq qo'l bo'lmasin, u ilmni hurmat qiladigan inson. U ilmli Mahmud G'aznaviy Abu Rayhon Beruniyni necha marta imtihon qilgan? Mana bittasini hozir ustozimiz aytib o'tdilar. Abu Rayhon Beruniyning fundamental asarlaridan biri Hindiston asari 1030-yilda yozilgan. Bu asar haqida to'xtaladigan bo'lsak, Mahmud G'aznaviyni olimlarni hurmat qilgan inson sifatida Abu Rayhon Beruniyni o'zi bilan birgalikda Hindistonga olib ketadi. Hindistonga 17 marta yurish qiladi. Mana shu 17 marta yurishida ham Abu Rayhon Beruniy xohlaydimi, xohlamaydimi, u G'aznaviy bilan birgalikda, Mahmud G'aznaviy bilan birgalikda Hindistonga boradi. Aynan musulmon olimlardan birinchi bo'lib Hindistonning shimolini o'z ko'zi bilan ko'rgan va bu baxtga sazovor bo'lgan olimlardan biri. Demak, Mahmud G'aznaviy paytda Abu Rayhon Beruniy yaxshigina ijod qilgan, to'g'rimi? Albatta. Mahmud G'aznaviy o'zi bilan bir birgalikda Abu Rayhon Beruniyni olib yurgani to'g'ri fikr etasiz. Bu juda ham Mahmud G'aznaviyga foydali bo'lgan, chunki Abu Rayhon Beruniy kim bu? Biz boyagi aytgan Dorul Hikmani raisi darajasida, vazirlar darajasida ishlagan inson albatta to'g'ri fikrlarni etadi. Keyin Mahmud G'aznaviyda shunaqa bir
savol bo'lgan. Bu hindlar qanaqa xalq bu? Qanaqa qilib ular hayvonlarni o'rgatadi? Shuncha katta filni qanaqa qilib o'zini izmiga soladi? Degan savollarga javob topolmagan paytda bu narsa savoli bilan Abrahon Beruniyga murojaat qiladi. Abrahon Beruniy esa bu savolga javob topish uchun hindlarning orasiga kirib keladi va o'sha shimoliy Hindistonda yuridi, aholini o'rganadi. Ular bilan gaplashish uchun Abrahon Beruniy G'aznada paytida yo'q sanskrit tilini o'rganishni boshladi. Va ular bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotga yoki tushunmaydigan bo'lsa yonidagi tarjimoni bilan savol-javobga o'tadi. Va shu narsani aniqlaydiki, Mahmud G'aznaviyga aytadiki, bular sehrgar emas. Bular faqatgina hayvonlarni qo'lga o'rgata olishadi. Ko'nikma orqali, ular ilonlarni ham, hattoki katta bo'lgan shu fillarni ham o'z qo'liga o'rgatishi mumkinligi haqida isbot qildi. Bu oddiy xalqligini tushuntirib beradi. Mahmud G'aznaviydan keyin uni o'g'li Mas'ud taxtga o'tiradi. Albatta, nizolar, aka-ukalar o'rtasida juda katta nizolar bo'ladi. Baribir taxtga o'tirgandan keyin yana olimlarga juda katta imkoniyat beradi. Beruniy demak, o'g'li yana olimlarga qayta murojaat qiladi. Hattoki mana tarixda bu Mas'udga bag'ishlab yozilgan Qonuniy Mas'ud asari ham bor. Beruniy bilan birga Xorazm Ma'mun akademiyasidan Abu Nasr ibn Iroq birga kelgan edi. Hozir Beruniy muzeyi bor alohida va o'sha Beruniy nomi shaharga qo'yilgan. Biz o'ylaymiz Xorazm Ma'mun akademiyasining faoliyati o'sha davr va bugungi davr bilan bevosita bog'liq holatda davom ettirilmoqda. 1997-yilda barpo etilgan paytda bizdagi ma'lumotlarga qaraganda 3 ta yo'nalish bo'yicha faoliyat olib borgan, to'g'rimi? Bugungi kunga kelib bu Ma'mun akademiya 6 ta yo'nalish bo'yicha faoliyat olib boryapti. Shu haqda ham bir to'xtalib o'taylik. Xorazm Ma'mun akademiyasi 1997-yil 11-noyabrda tashkil etildi. Bu Xiva shahrining 2.5 ming yillik yubiley arafalarida tashkil etildi va Ma'mun akademiyasi o'sha davrda 3 ta yo'nalishda siz aytgandek, bu arxeologiya, falsafa va tarix yo'nalishi bor edi va biologiya sohasi bor edi va til adabiyot sohasi. Chunki bizda asosan o'sha paytda biologiya sohasi tarix nima uchun kerak edi? Bizga asosiy qo'yilgan vazifa davlatchilik tariximiz qanchalik faoliyati, bizani masalan dunyo ko'proq chuqurroq o'rganishimiz kerak edi. Va bugungi kunga kelib, bu turli sohalarda matematika sohasi bor edi, biologiya sohasi bor, tuproqshunoslik sohalari bor, ijtimoiy gumanitar sohalar, ham katta grantlar bor. Bu Ogahin, Muhammad Rizo Ogahinning qo'lyozma asarlari. Chunki o'sha ochilgan paytida biz ommaviy axborot vositalari orqali Ma'mun akademiyasiga oid bo'lgan yoki kimni uyida qo'lyozma manbalar bo'lsa, akademik Azimboy Sadullayev rahbarligida e'lon qilindi. Kimda qo'lyozmalar bor, manbalar bor, shu Ma'mun akademiyasi sizlardan shuni sotib oladi degan bir fikr bildirdilar. Bu fikr e'lon berildi. Shu e'lon darajasida mana Ma'mun akademiyasining qo'lyozmalar fondi bor. Juda ko'p qo'lyozmalar olib kelindi. Ko'pchilik bu narsani uyda otadan meros sifatida olib qolgan, kimdir saqlab qolgan, kimdir shundoq qo'ygan, baribir tushunmaydi u narsani, o'qiy olmaydi. O'shanda bir katta bir izlanishlar bo'lgan, chunki o'sha davr qaysi adabiyotlar bor va natijada o'sha qo'lyozmalar fondimiz ham boyitilgan. Hattoki Ogahini o'zi qo'li bilan yozilgan 4 ta qo'lyozma ham olib kelingan. Muhammad Rahimxon Firuz davridagi Bayonini qo'lyozmalari, Ogahini Munisni qo'lyozmalari ham qo'lda bor ekan. Ularni ham olganmiz va Imom al-Buxoriyni hadislari hadislari ham bu o'sha davrda aholidan olinib, yanada Ma'mun akademiyasining qo'lyozmalar fondi. Bugungi kunda albatta matematika sohasi alohida grant sifatida faoliyat olib boradi. Qadimgi Xorazm tarixi bo'yicha ekspozitsiya muzey faoliyat olib boryapti. 2006-yilda xorijdan 100 dan ortiq olimlar faoliyat olib kelgan. Mani hayratga solgan bitta narsa, mana xorijdan kelgan, Fransiyadan kelgan, Turkiyadan kelgan, Yaponiyadan kelgan, keyin Germaniyadan kelganlar o'zbek tilida ma'ruza qilgan. Bu O'zbekistonga bo'lgan hurmat va o'sha davrdagi Ma'mun akademiyasining olimlarining faoliyati va bu faqatgina O'zbekiston miqyosida emas, butun davlatlardan kelganligi yoki Beruniyni qaysi bir davlat olimi tanimaydi. Abu Ali ibn Sinoni qaysi bir olim, bular albatta unga murojaat bor va ulardan tashqari undan keyingi davrdagi yoki Anushtigin Xorazmshohlar davrida ham aniq fanlar rivojlantirilgan. Hububiyni misol keltirish mumkin, Faxriddin Oroziyni misol keltirish mumkin, Chaqminiyni misol keltirish mumkin. Hattoki ular Chaqminiy asarlari Ulug'bek rasadxonasida darslik sifatida o'qitilgan va 15-16 asrlarda Yevropada yana shu darslik sifatida o'sha Xorazmda faoliyat olib borgan. Bu astronomiyaga qisqacha izoh degan fan, mulahhas fil hayya,
asari Yevropa olimlari tomonidan ham o'rganilib, bugungi kunda ham unga murojaatlar bor. To'g'ri, bugungi kunda ushbu Xorazm Mamun Akademiyasi juda katta e'tibor va e'tirofda. Buni xorijiy olimlar ham ta'kidlayapti va hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Lekin menda hozir bir savol tug'ildi. O'sha paytdagi Xorazm Mamun Akademiyasini faoliyati bilan o'sha davrni Yevropa olimlari ham qiziqib ko'rganmi, qiziqish bildirganmi bu akademiyaga? Kimlar misol uchun? Masalan, bu Bartlda bor, Dostov nasarlarda bor, Rozenfeldda bor, Jushkevichda bor bu asarlar. Breynyada bor va xorijiy ko'plab olimlarni asarlarida ko'rish mumkin. Men o'zim ko'proq matematika sohasiga e'tibor berganman. Matematika, fizika sohasidagi asarlarga, Beruniyga juda ko'p murojaatlar bor. Masalan, Beruniyni o'sha geodeziya asariga yoki bo'lmasam Qonuni Masudiy asariga. Endi Abu Ali ibn Sinoni bemalol misol keltirish mumkin. Abu Ali ibn Sinoni o'sha Kitob ash-Shifo asari. Kitob ash-Shifo asarini o'zi 3-chi bo'lim matematikaga boshlandi, qolgan bo'limlari turli fanlarga. O'sha Kitob ash-Shifoda ham mana bilamizki, tib qonunlari. Masalan, 10 tom bizda hozir 10 dilcha nashr etilgan bo'lsa, buni bizdan ham oldin Yevropa davlatlari o'rganib bo'lgan edi. Avitsena nomi bilan ko'pgina davlatlarda bu narsalar murojaatlar bo'lgan. Yoki mana Abu Nasr ibn Iroqni misol keltirish mumkin. Uni Minilay sferikasiga sharh, Minilay sferikasi sharhni o'zini Germaniyada o'rganilgan. Yevropa olimlari tomonidan ham unga sharh, bu yunon tilidan arab tiliga tarjima etildi va bunda bugungi kunda o'sha Minilay sferikasi boshqa olim tomonidan o'rganilmagan. O'sha sinuslar teoremasi yoki bo'lmasam tekis yuzlar sirtligiga oid bo'lgan ilk targ'ibotlar Abu Nasr ibn Iroqda berib o'tiladi. Demak, o'z davrida Yevropa olimlari tomonidan murojaat qilingan. O'z davrida Yevropa olimlaridan murojaat bo'lganidan tashqari, mana hozirgi kungacha bizga ma'lum bo'lgan oldingi asrdagi o'rgangan mana shu Yevropalik olimlardan Sartin aytadiki, mana 10-chi asrni Beruniy asri va 10-chi asrning birinchi qismi, 10-chi asrning ikkinchi qismi esa bu Buzjoniy asri deb atashini o'zi ham bu qanchalik darajada ularga baho berilganligini ko'rsatib beradi bizga. Keyin yana hamkorligi to'g'risida aytdingiz. Masalan, biz hali Urganch davlat universitetida o'qib turgan paytimizda bu Ma'mun akademiyasi tashkil etilgan bo'lsa, o'sha paytda bizani eng birinchi Ma'mun akademiyasida dars oborilgan va bu darslarni o'tgan insonlardan bittasi mana ustozimiz Gulora opa. Shu paytda universitet bilan Ma'mun akademiyasini o'rtasidagi uzviy bog'liqlikni boshlab berdilar va hozirgi kungacha bu bog'liqlik davom etyapti. Undan tashqari mana kuni kecha xushxabar sifatida aytishimiz mumkin. Ma'mun akademiyasida muzey ochildi va bu muzeyda Abu Rayhon Beruniy va Ibn Sinolarning mumdan yasalgan haykallari va ularning faoliyat oborlayotganligi to'g'risida shunaqa bir chiroyli gologrammali hujjatli filmlar bilan birgalikda muzey boyitilganligi va endi bu muzeyni faoliyati shu darajada hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarda roliklarda ko'ryapmizki, bunga borging keladi haqiqatan va bizda aynan Ma'mun akademiyasida shu muzeyning tashkil etilganligini o'zi bu katta bir baxt. Chunki bu juda ham katta yoshlarga imkoniyatni beradi, chunki uni ko'zi bilan ko'radi va chunki bu yerdagi Beruniy va Ibn Sinodan tashqari nechta olimlar ishlagan bo'lsa, ularni hozirgi kunda o'rganilayotganligi va ularning asarlarining maketlarini va ular qanday faoliyat yuritganligi, ularni foydalangan sekstantlari, astrologlari, mana shu hamma narsani borib ko'rishi mumkin. Uni faqatgina kitobda o'qib tasavvur qilish emas, uni mana shu muzeyga borib amaliy ko'rish mumkin. Va shu yerda ochiq darslarni o'tkazish mumkinligi o'qituvchilarga ham katta darajada imkoniyat berdi. Haqiqatan ham bugungi davrda yoshlar uchun juda katta imkoniyat yaratilyapti. Buni biz doimo qayta-qayta takrorlaymiz va mana shu so'zlardan ham kelib chiqib xulosa qilsak bo'ladiki, o'sha davrda ham o'z davrida yoshlarga baho berilgan, to'g'rimi? Bunday shart-sharoit yaratilmagan bo'lsa-da, davlat siyosati darajasigacha ko'tarilmagan bo'lsa-da, yoshlarga ham o'z davrida bir imkoniyatlar yaratishga harakat qilingan. Aynan Ma'mun akademiyasini faoliyati davrida yosh olimlarga qanday bir sharoitlar, imkoniyatlar yaratilgan? U yerda ko'proq mana shu ustoz-shogird
har bir ustoz o'zining yoniga shogird olib, o'zini bor bo'lgan bilimini shogirdiga o'rgatgan. Mana shu an'ana boshlandi. Hozirgi kunda masalan, Ma'mun akademiyasidagi ishlayotgan yosh tadqiqotchilar Beruniy davrida ham shu narsani aytadiki, shogirdlariga nasihat beradi. Sen mening kitoblarimga bee'tibor, beparvo bo'lma va bularni asra, avayla degan fikrlarni aytadi. Ya'ni o'sha paytda ham, hozirgi kunda ham biz yoshlarga ko'proq kitob o'qishni targ'ib qilyapmiz. Va bu kitobdan ko'proq inson ilm o'rganishligini targ'ib qilyapmiz. Akademiyada haqiqatan ham ustoz-shogird an'analari juda kuchli rivojlantirilgan, chunki har bir, mana Abu Ali ibn Sinoda ham bor, albatta shogirdlarini o'z yonida yurib, amaliyotga o'rgatgan. Ayniqsa meditsinadan biron bir tabobatdan olinadigan biron bir operatsiya bo'ladimi, jarrohlik operatsiya, jarrohlik usullari bo'ladimi yoki ma'lumotlar bo'ladimi, shogirdlarni chaqirib, ayniqsa bu Jujjoniyda ham bor va Jujjoniyda ham aytib o'tadiki, shu Abu Ali ibn Sino bizga har bir narsani o'rgatardi va har bir narsa, shu masalan yana bitta misol keltirib o'tadi, shu qonunshunoslik bo'yicha fikrlarim biroz qiyinroq degan masalada murojaat etganida men shuni guvohi bo'lganmanki, dedi Baraqiy degan xorazmlik huquqshunos fiqh ilmini olimi bor edi. O'shandan xabardor edi. O'sha jabr ko'zga ko'ringan olim emas edi, lekin dedi Abu Ali ibn Sino borib dedi o'sha qo'shnisiga borib huquq ilmini ham o'rgatgan. Lekin Umidxon aytgandek, mana ustoz shogird deganda ulardan tashqari shogirdlaridan ham ustozlar o'rganib turgan. Qanday bir o'zingizni olim sifatida, bo'lg'usi professor sifatida bir taklif va mulohazalaringiz bor? Yana qanday bir amaliy tadbirlarni, amaliy ishlarni amalga oshirsak yoki qo'llasak, bu soha yanada rivojlanadi, yanada bir bo'y ko'rsatadi. Bir taklifim bor, shu Ma'mun akademiyasida katta bir yer bor, o'shani o'ziga mana adiblar xiyoboni bor Toshkentda. Allomalarimizni chiroyli buyislarini muhtaram prezidentimiz tomonidan qo'yib berildi, oliy dargohlarga bo'lib berildi, ilmiy ijodlar o'rganilyapti. O'sha Ma'mun akademiyasi oldidagida o'sha butun faoliyat olib borgan allomalarimizni buyislari qo'yilsa, o'shani oldiga chiroyli qilib va pastiga ularning faoliyati haqidagi ma'lumotlar qo'yilsa, chunki o'sha yerda sharoit bor. Mana shu ma'lumotlar qo'yilsa-ki va kelgan har bir inson, ham sayyohlar uchun ham, kimlar faoliyat Xorazm shohlar, Ma'mun Beruniy, Abu Ali ibn Sino yoki bo'lmasa o'sha Abu Nasr ibn Iroq, Masihi va o'ta bir 10 ta, 10 ta, 15 tacha olimni buyistini qo'yib pastiga yozib chiroyli ham xorijiy mehmonlarimiz uchun ham bir yaxshi narsa bo'ladi, ular bir tanishib olardi va yoshlarimizga ham shu narsa, menimcha, men taklifim albatta, shu narsani balkim o'rnatib, yana bu allomalarimizni, olimlarimizni galereyasi deb atash mumkin buni va o'sha nimani bog'ni yaratish niyati. Mana 12 asrlargacha aniq fanlarga juda katta e'tibor berilgan. Bular yulduzlar ilmi bilan shug'ullangan, astronomiya bilan shug'ullanishgan va mana shu sohalarda ko'plab yangiliklar. Ayniqsa o'sha 12 asrda oxirgi yaratilgan asar deb o'ylayman men, Mahmud Chag'miyning Mulahhas fil hayya asari. Undan keyin adabiyotga, ijtimoiy gumanitar sohalarga ko'proq e'tibor berilgan. Lekin mana aniq fanlar shu o'rta asrlarda ancha uzilib qolgandek ko'ringan. To'g'ri aytdilar. Masalan, hozirgi kunda agarda qaraydigan bo'lsak, maktab o'quvchilari yoki shu akademik litsey o'quvchilari yoki katta yoshdagi odamlardan ham shunaqa so'rov oborilganligini bu televizorda berilgan paytda Beruniy kim yoki Ibn Sino yoki Farg'oniy yoki yana mana shu hududdagi ishlagan olimlarimiz haqida, mana shu 300 ta olimlardan qaysidir birzaga ma'lum bo'lganlari haqida savol berganda chalkashib ketganligini ko'rdik. Beruniyni o'rniga Farg'oniy yetildi, Farg'oniyni o'rniga Ibn Sino yetildi yoki Termiziy to'g'ri. Agarda mana shu byustlari qo'yilib, har bitta mana shu olimni nima ishlar qilganligi haqida aytilsa va bu yerda qaysi yo'nalish bo'yicha faoliyat yuritganligini yozib qo'yilsa, bu yerga mana shu darslar oborilgan paytda o'qituvchilar tomonidan mana shu Ma'mun akademiyasiga borib, aynan olimlar bilan birgalikda o'sha ko'zi bilan ko'rsa shuni yoshlar o'quvchilarimiz, chunki Ma'mun akademiyasi to'g'risida 7 sinflar uchun O'zbekiston tarixida paragraf kiritilgan. Xuddi shunasi 7 sinf jahon tarixida ham, O'zbekiston tarixida ham bor.
ikkalasini qo'shib shunaqa bir ochiq darslar o'tkazish mumkinki, agarda qaraydigan bo'lsak, bu bolalarni bizani yoshlarimizni ongini oshiradi va ular kim degan paytimizda aniq savolimizga javob bera oladigan bo'lishadi. Mani taklifim bularga qo'shimcha qilib shu narsani aytmoqchi edimki, maktab yoshidagi bolalar uchun kitob chop etish kerak. Mashhur Ma'mun akademiyasidagi olimlar to'g'risidagi ularni masalan o'ziga yarasha psixologik jihatidan o'sha maktab yoshidagi bolalarga didaktik jihatdan qaragan holatda ularga shu tezroq qabul qiladigan ranglardan, tasvirlardan foydalanib, ularni sodda qilib yozib, rasmlari bilan birgalikda yoki nimani ixtiro qilganligini bir chiroyli miniatyurnay qilib berib, shunaqa bir rangli, chiroyli bir kitob bolalar uchun, maktab bolalariga mos ravishda, maktab yoshlariga mos ravishda kitob agarda chop etilsa, yanada bu juda ham katta ish qilingan bo'ladi. Chunki to'g'ri shunaqa sharoit bo'ladiki, bolalarni Ma'mun akademiyasiga olib borib dars o'ta olmaydigan uzoqdagi, masalan, joylashgan maktablarimiz yoki boshqa viloyatlardagi joylashgan maktablarimiz bo'ladigan bo'lsa, ular mana shu kitoblar bilan birgalikda yoki shunaqa bir maktablarga qo'llanmalar berilishi kerakki, o'qituvchilarga ular shulardan foydalansinki, bolalarimiz, o'quvchilarimiz, yoshlarimiz bilsinki, bizadagi Ma'mun akademiyasida qanday olimlar ishlagan va ular nima bilan faoliyat yuritgan. Hozir ular balkim televizorni ko'rmasdirlar, lekin mana shu dars paytida, maktab paytida o'qituvchi tomonidan yoki to'garaklar paytida bu narsa etilsa, bu juda ham katta o'zini samarasini beradi. Juda ham chiroyli takliflar va to'g'ri bildirilgan fikrlar. Albatta, hozir bizni tinglab turgan soha mutaxassislari bu takliflaringizga, bu fikrlaringizga quloq solgan holda bu fikrlaringizni amaliyotda qo'llaydi degan umiddamiz. Darhaqiqat, biz faxrlanishimiz mumkin bo'lgan Xorazm Ma'mun akademiyasi haqida har qancha gapirsak, har qancha fikr yuritsak, bu haqda ko'proq targ'ib qilsak kam, chunki to'g'ri, biz bu haqda juda ko'p ko'rsatuvlar tayyorlaganmiz, juda ko'p fikrlar bildirganmiz. Lekin har safar bu akademiyaga murojaat qilganimizda qandaydir bir yangi-yangi ma'lumotlarga duch kelamiz. Yangi-yangi bir ochilmagan qirralarni ochilishiga qandaydir bir sababchi bo'lsak ham, biz mana shu sohada faoliyat yuritayotgan mutaxassislarga oz bo'lsa-da o'z yordamimizni bergan bo'lamiz, to'g'rimi? O'ylaymizki, bu fikrlaringiz albatta amaliyotda tasdig'ini topadi. Sizlarga esa vaqtingizni ayamasdan dasturimizda ishtirok etganingiz, bergan ma'lumot va fikrlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Keyingi dasturlarimizda yana boshqa qiziqarli mavzularda didorlashguncha deb qolamiz. Qadrli muxlislar, bu O'zbekiston tarixi telekanalida doimiy ravishda efirga uzatilayotgan mavzu ko'rsatuvi edi. Keyingi dasturlarimizga qadar xayr, salomat bo'ling.